Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar, qadrli o'rtoqlarim. Bugun mana 1-may, hammani may bir oy bilan kirib kelgani bilan tabriklayman. Bugungi video shunaq bo'ladiki, o'tgan safar videoda ko'rdinglar, yani Xitoyda menga yoqmaydigan taraflari. O'shalarni videoga olgandim. Qarasam, o'zini esa men kutmadim. Izohda hamma o'zini fikrini qoldirdi, ya'ni to'g'ri, endi 90% mana shu fikrlarimni ma'qullab yozibdi. Endi qoyil. Endi to'g'risi men unaqa kutmagandim. Endi sizlar unaqa yomon ko'rib qolmanglar degan maqsadda o'sha yana bitta izohda yozishganki, endi yaxshi tarafini ham chiqaring, odamlar yomon deb bilmasin tag'in deydi. O'shaning uchun endi baholasa bugungi videoim endi ya'ni Xitoyi menga yoqqan taraflari, ya'ni Xitoyi afzalliklari nafaqat men uchun, ya'ni sizlar uchun ham yoki da umuman mana chet elliklar uchun juda ham eng qulay taraflari haqida gapirmoqchiman. Video boshlashdan oldin aytib qo'yay, men boshqa xonaga ko'chganman, ya'ni shu yangi xonam. Endi bo'ladi, 8-chi etajga ko'chdim, oldingi ikkida turardim. Chunki hali bizani etaj remont bo'yapti. O'shanga mana bizani o'sha o'qishdan ko'rinishida o'sha yotoqxonamizda. Mana bu o'sha oddiy uy. Bu bizani yotoqxona. Mana. Voy, telefonim tushib ketdi. Hazilak. Mana shunaqa, mana bu yerda bizda zal bor, sport zal. Buni ham bitta adashmasam, yo'q, buni ham bitta ekan. Sport zal bor, borib shug'ullansa bo'ladi. Shu shuna gaplar bo'lsa, ketdik. Xitoyga kelib, mani juda ham hayratlantirgan narsalardan bittasi bu, ya'ni Alipay bu degani shunaqa pul to'lash sistemasi bor. Ya'ni biz telefon orqali shu maxsus QR kodlar bo'ladi, shu QR kodlar orqali pul to'laymiz. Shunaqa bank karta yoki da qo'limizda naqd pul deyarli bo'lmaydi. Faqatgina mana shu telefondan foydalanamiz. Juda ham qulay. WeChatdan masalan, WeChat ham juda ham qulayliklari ko'p. Keyin agarda bilet olmoqchi bo'lsangiz, o'zini maxsus o'sha programmalar bor. Chuinar yo bo'lmasa Taobao degan narsalar bor, Alibaba, ya'ni u yerda sizlar xohlagan narsalarni xarid qilishingiz mumkin-da. Chunki bu yerda juda ham mukammallashib ketdi. Keyin bu yerda shunaqa Kwai degan narsa bor, ya'ni sizlarga eltib beradi narsalarni, juda ham tez eltib beradi. Xohlagan shahringizga, xohlagan provinsiyadamisizlar, shu uzog'i shu bir haftada qo'lingizda bo'ladi xohlagan narsalar. Juda ham qulay demoqchiman, deb bu yerga kelib men juda ko'p mana shunaqaga o'xshagan narsalarni endi o'rgandim, qanaqa bu tuzilgan, nima. Juda ham qiziq. Ikkinchisi bo'lsa, ikkinchisi menga juda ham hayratlantirgan narsa bu kechqurun xitoyliklar qariyalar to'g'riroq ertalab badan tarbiya bilan shug'ullanishadi. Ya'ni ertalab mana shu 5:30 da yo'qsa 6 da o'zi Xitoyda kelgan bog'lar ham bor, juda ham chiroyli bog'lar. BEA beautiful. Har bitta menimcha rayonda bo'lsa kerak. O'sha yerga borsanglar juda ham ko'p qariyalar, har xil mana shunaqa tajuchvanlar bilan shug'ullanishadi. Yo'qsa qariya ayollar, buvilar shu kechqurun raqs tushadi, o'zini Xitoycha ashulalarga raqs tushadi. Juda ham qiziq demoqchiman-da. Ya'ni hech ana harakatdan to'xtamaydigan xalqda har doim nimadir harakatda bo'ladi, yugurishadi ko'p. Bu juda ham masalan nimadir olsa bo'ladi demoqchiman-da. Xitoyning keyingi afzalliklaridan bittasi bu transport juda ham qulayligi. Ya'ni transport masalan metro bo'ladimi, taksi, avtobus yoki da mana shu poyezd, samolyot juda ham qulay. Easy. Ya'ni deyarli har kuni masalan samolyot desangiz, deyarli har kunga reys topsa bo'ladi. Ya'ni endi aholi soni ko'pligi jihatidan ham ancha qulay demoqchiman-da. Ikkiga masalan metrolar ham juda ham zo'r, masalan sodda qilingan, unaqa qiyin emas. Har bitta qadamingizda mana o'zini maxsus liniyalarini ko'rsatib qo'ygan. Unaqa adashib ham ketmaydi, masalan xitoy tilini bilmaydiganlar kelsa unaqa adashmaydi. Aynan mana shu manzilda aytadi, mana bunaqa rangli liniyada yashayman desa bo'ldi, xuddi shu rang bo'yicha yuraveradi. Juda ham qulay demoqchiman-da. Keyin Xitoy menga nima berdi? Xitoy menga mustaqil hayot berdi, ya'ni mustaqil yashashni o'rgandim.
Endi oldim masalan o'zi oilada bizning 4 ta farzandimiz, opam, akam, men ukam. Masalan endi bilmadim, men shunaqa mustaqil hayotga hozir ancha o'rganib qolganman, ya'ni nima desa bo'ladi. Shu stipendiya berishadi. Ya'ni stipendiyani ham har narsaga ishlatib tashlamay, masalan, shunaqa bo'lib qo'yishingiz kerak, men ham ovqatimga ishlataman, men masalan, birozimni yumushimga ishlataman, kiyinaman, yoki demamni olib qo'yaman, bu yubunsa biletimga degan narsalar bo'ldi, ya'ni mustaqil hayot. Ya'ni sizlar agarda O'zbekistonda bo'lsam, ya'ni ota-onamni qaramog'ida bo'laman va ota-onam endi hozirgacha ham masalan ota-onamsiz men hech anu biron katta ishlarga qo'l urmayman, lekin agarda mana oddiy-oddiy narsalar bo'lsa, endi ancha o'zim mustaqil qaror chiqaradigan bo'ldim-da, ya'ni o'zim mustaqil hayotga o'rgandim. Endi ya'ni o'zim kun tartibimni tuzaman yokida hamma narsa hozircha o'zimni bo'ynimda bo'ldi. Ya'ni bu men uchun juda katta foyda bo'ldi. Absolutely, absolutely. Xitoyda yana qiziq narsalardan bittasi bu Xitoydagi har xil muzeylarga bo'lmasa, mana Xitoy devori bor, bo'lmasa Avatar degan kinoni Xitoyda olishgan, o'sha ma'lum bitta provinsiyasi bor, o'sha provinsiyada olishgan yokida oynali ko'prik deydimi. Qiziq joylar juda ham ko'pda Xitoyda demoqchiman, aylanadigan, ya'ni очень интересно. Хуанхэ degan daryosi bor, ya'ni sariq daryomi, dengizmi deyiladi. Juda ham bir chiroyli joylar. Keyin Shanghai masalan o'z o'rnida deb o'tirishgan, juda ham chiroyli shahar. Odam bag'ridan ochiladi mashaganda, markazlarga chiqib kelib aylansanglar, juda ham zo'r demoqchiman. Undan keyingisi bo'lsa Xitoy tilida gaplashish. Ya'ni men o'zi anchadan beri Xitoy tilini o'qiyman va bu til menga yoqadi. Endi hayotim shu bilan bog'liq bo'lib qoldi desam ham bo'ladi. Ya'ni Xitoy tilida gaplashish, Xitoy tilida muloqot qilish menga juda ham hozir yoqib qolgan. Endi maza qilaman deb xullas Xitoy tilida gaplashsam, ya'ni Xitoyda menga yoqadigan taraflar shu. Undan keyingisi bo'lsa, ya'ni chet ellilar bilan muloqot qilish, ya'ni Xitoyda har xil chet davlatlardan kelishadi, ular bilan muloqot qilish, ya'ni nafaqat Xitoy tilingizni, balki boshqa tillaringizni ham rivojlantirishingiz mumkin. Masalan, oldin rus tilim menda to'g'risini aytaman, deyarli nol edim. Endi o'zbek maktabda o'qiganman, balobatdan. Hozir bo'lsa, o'sha rus o'rtoqlarim bilan yoki bo'lmasa sobiq SNG davlatlari bilan o'sha muloqotda bo'lib, rus tilida gaplashib, ancha o'zimga tilimni mukammallashtirib oldim demoqchiman. Ingliz tili masalan, ingliz tili ham uncha yaxshi emas. Ingliz tilida ozgina muloqot qildim. Ya'ni baza bor demoqchiman, ancha menga foyda berdi demoqchiman shu tomondaman. Keyin bu yerda shunaqa narsani o'rgandimki, ya'ni bu yerda Xitoyda xitoyliklar juda ham ko'p choy ichishadi, suv ichishadi, ya'ni bu ham bejizga emas, o'zi Ibn Sino ham dodamiz ham aytganlar, ya'ni ko'p suyuqlik ichish kerak odam deb, ya'ni bular rostdan ham agar dorixonalarga kirsangiz umuman odam yo'q deyarli, menimcha kirmasa ham kerak xitoyliklar, faqat ular choy ichib yurishadi. Ustozlarimizdan ham so'rasak, o'zini shunaqa maxsus o'tlari bo'lar ekan, agarda biron joy og'risa, mana o't yo'lmasa, mana o't Hojiboy Tojiboyev ham aytganlar-yu, xitoyliklar nima bo'lsa o't ichadi deb. Endi bular ham masalan nimadir biladiki, mana shunaqa hayot tarzini tanlagan, ya'ni faqat hammasini qo'lida mana shu o'zini maxsus idishlari bo'ladi, o'shanda suv ichib yurishadi yo'lmasa choy ichib yurishadi. Masalan, men ham mashina o'rgandim, har doim edbetga borsam albatta qo'limga shunaqa maxsus idish olaman, ya'ni suv chanqab qolsam darrov ichishga. Xitoyda kelgan yana bitta zo'r narsalardan bittasi, bu yerda ko'p выставка bo'ladi. Ya'ni выставка shu ko'rgazmalar bo'ladi, har xil masalan mashina ko'rgazmasimi yoki bo'lmasa biror elektronika ko'rgazmasi yoki tikuvchilik, masalan u yoqqa borib o'qib olsanglar bo'ladi. Masalan men borganman bir ikkita o'sha ko'rgazmalarga, o'sha narx-navolari, apparatlar nechib turadi, juda ham qiziq demoqchiman-da. Undan keyin bo'lsa, bularda disiplina juda ham yuqori, ya'ni qonunga juda ham amal qilishadi. Bundan bitta misol qilib aytishim mumkin. Masalan, bir marta ko'rsanglar oshxonamizda bizda o'sha obed va kechqurunga ertalab anaqa o'sha ovqatlar qilib qo'yishadi. O'sha anaqa o'qishimizni oshxonasi. O'shanda men ozgina vaqtliroq bordim, ya'ni odatda 11:30 da ovqat tarqatiladi, ammo shu 11 larda bordim, ovqat so'radim. So'rasam, men ovqatlar tayyor turibdi, mana shuni oldimda turibdi deb so'radim. Masalan, anaqa mana bundan menga berib yuboring, iltimos dedim.
yetdi, yo'q dedi. Hali 11 yarim bo'lmadi, biz bera olmaymiz dedi. Xo'p, iltimos, shunda men shoshilyapdim, bugun ketishim kerak edi hozir. Yo'q, uzr bera olmaymiz dedi, deb qonun shunaqa deydi. Xo'p, hech kim qarab o'tirmayapti-yu, deyapman. Yo'q, uzr dedi, xullas bermadi. Ya'ni roun 11 yarim bo'ldi, borib ana o'shanda keyin berdi-da, ko'rsanglar. O'shanda men qoyil qoldim, ya'ni buni qonunga juda ham amal qiladi, chunki burada bilsanglar endi hozir menimcha yo'q bo'ldimi bilmadim. O'lim jazosi bor, ya'ni korrupsiyaga, yoki og'ir jinoyatlar bo'lsa, o'lim jazosi ham bor. Shundan qo'rqqan tarzda ham menimcha shu ana qilsa kerak-da, qonunga juda ham qattiq amal qilsin. Kengisi bo'lsa, Xitoy kelib ko'rsanglar, shunaqa ko'p probkalarni ko'rdim, ya'ni tirbandliklar, mashinalar shunaqa tirband bo'lib yuradi. Lekin umuman signal chalishmaydi-da. Masalan, endi bilmadim, men shuncha guvohi bo'ldim, bitta ham signal eshitmadim. Lekin mana svetofor kutib, o'sha chiroqni kutib turishadi-da. Hech anaqa qilishmaydi, shoshilib yoki balobatlar. Juda ham sabrli deb o'yladim-da, men buni ko'rib boru. Ikkiga masalan, o'zimizga solishtirdim, o'zimizni ozgina tirbandlik bo'lib ketsa, bir-birini so'kkan, urushgan. Abiyodi bunaqa emas, jim-jit shunday ketib turadi yo'lida. Xullas shunaqa gaplar, video yoqdi degan umiddaman. Xitoy kelsanglar, xayriyatlanarsizlar, sizlar ham babbi mana shu aytib o'tgan narsalarim bilan yoqadi degan umiddaman. Agarda o'sha videom yoqqan bo'lsa, iltimos laykinglar bilan qo'llab-quvvatlanglar. Babir bu video uchun men ancha tayyorlandim, unaqa shunchaki olganim yo'q. O'sha mehnatimga yarasha iltimos like bossanglar. Kanalga obuna bo'linglar, xudo xolisi keyingi videolarda ko'rishguncha. Sizlar bilan Mirmohir Hamidullayev bo'ldim.